assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bismillahi vassalotu vassalam ala rasulullohi va bad ba alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin mana ramazon ro'zasini tutishlikka muvaffaq qilib ibodatlarni oxiriga poyoniga yetib turibmiz olloh subhanava taolo qilgan ibodatlarimizni o'zi qabul qilsin ro'zalarimizni kamchiliklarni o'zi kechirsin shu uh, fursatda biz uh, yana bir ibodat to'g'risida bir tushuncha berishlikni xohladik fitr sadaqasi haqida bu fitr sadaqasi xuddiki namozni sajda sahuga o'xshaydi namozdagi sajda yasav namozdagi ba'zi bir kamchiliklarni tuzatganiga o'xshab fitr fitr sadaqasi ro'zadagi ba'zi bir lag'ular ba'zi bir kamchiliklarni tuzatadi bu bir ibodat rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki alloh subhanau va taolo farz qildi buni meni ummatimni erkagiga ayoliga kichigiga kattasiga hur kishilarga farz qildi deganlar abu saidin hudriy roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda buxoriy rhh chiqargan hadis bu aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga fitr sadaqasini e, belgilab berdilar farz qilib berdilar o'sha kundagi bizni yeydigan taomlarimiz ya'ni yeydigan narsamiz xurmo e, va mayiz va qurt va e, arpa edi deganlar ulamolar aytishadiki fitr sadaqasi mana shu xalqni ichida ommaviy yeyiladigan narsalardan beriladi masalan guruch yeyiladigan joylardan guruch beriladi bug'doy bo'lsa bug'doy e, xurmo ko'p joylarda xurmo beriladi ya'ni beruvchiga ham qulay bo'lgan joy nima bo'lsa o'sha narsa beriladi bu ham bir ibodat ya'ni alloh va taolo bizga xuddiki ro'zani qanday bir farz qilib bizga ibodat qilgan bo'lsa shunga o'xshab ro'zani oxirida biz qilishimiz kerak bo'lgan bir ibodatlardan buni qudrati bor bo'lgan kishi muhtojlarga beradi ya'ni o'ziga qanday bir qulaychiligini topsa o'sha narsalardan shuni yani beradi Uh, buni miqdori qanday bo'ladi mana shu haqida ozroq bir tushuncha bermoqchimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni bir so deb belgilaganlar o'zi aslida uh, mana shu nimalardan o'lchovlardan berishlik aytilingan narsalardan berishlik bu guruchdan yoki xurmodan yoki arpadan bug'doydan har bir diyorda o'zini yeydigan ommaviy uh, yeyiladigan narsalardan beriladi bunda ulamolar o'rtasida bir xilof borki qiymatini bersa bo'ladimi yo'qmi yo shu narsani o'zidan berish kerakmi jumhur aimmalar aytishganki o'sha yeydigan narsadan taomdan berish kerak taom deganda de, mana shu uh, guruch yoki xurmo uh, mayiz mana shu narsalar asli shundan berish kerak deganlar uh, boshqa bir aimmalar aytishgan abu hanifa rohimaulloh va imom buxoriy rohimaulloh sufiyani sauriy abdulohi muborak umar ibn abdulaziz bir qancha aimmalar aytishganki qiymatini bersa bo'ladi deganlar bizni de diyorimizda juda mashhur ma'ruf bo'lgan hamma odamlar qiymatini beradi lekin o'zi aslisi o'zi narsani o'zidan berishlik masalan guruch bor bo'lgan odam guruch berishligi xurmosi bor odam xurmo berishligi qishloq joylarda masalan qurtoblari bo'lsa qurtob qurtdan berishligi har bir odam uchun bir o'lchangan bir me'yor miqdor bor o'shani berishligi bu asl lekin qiymatini berishlikga kelganda bunda ulamolar o'rtasida ixtilof bor mana shu hozir aytganimizdek jumhur amalar buni bo'lmaydi qiymatini berib bo'lmaydi narsani o'zidan berish kerak degan va abu hanifa rohimaulloh imom buxoriy va umar ibn abdulaziz va bir qancha aymalar aytishganki qiymatini bersa bo'ladi deganlar ya'ni bu ixtilofli masala bizni diyorimizda bu mashhur bo'lgan imom uh, abu hanifa rahimallohni mazhablari va uh, buxoriyni ham mazhablari shu uh, qiymatini bersa bo'ladi deganlar qiymatini bergan kishilar uh, nimani bermoqchi bo'lsa masalan guruch bo'layotgan bo'lsa o'sha guruchni qiymatini beradi xurmo berayotgan bo'lsa xurmoni qiymatini beradi ho'p sadaqa fitr sadaqasi bu qancha beriladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni bir sog deb belgilaganlar so, so mana bu hozir biz qo'limizdagi soh' bu rasululloh sollallohu alayhi vassallamni madinadagi o'lchov birliklari rasulullohni davrlarida o'lchov mana shu nima uh, o'lchov bilan so bilan o'lchangan bunga suv solinsa su taxriban bir litrcha uh, bir uch litrcha suv ketadi agar suv solinadigan bo'lsa hozir xurmo solsak masalan guruch solsak bug'doy solsak hammasi bu soda har xil kilogrammda bo'lishligi mumkin ya'ni aniq o'zi boshqa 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 bo'lib chiqadi aslida o'zi mana shu o'lchov bo'lgan shu bilan berish kerak aslida o'lchovda demak hozir mana shu soaga qancha ketishligini biz hozir shuni bir oz qisqacha bir tushuncha aytmoqchimiz hozir bizni oldimizda olib kelganimiz mana guruch bor no'xat bor no'xat keyin mayiz keyin xurmo madinani xurmosi endi bundan boshqa masalan arpa bo'lishi mumkin bug'doy bo'lishligi mumkin qurt bo'lishligi mumkin nima bo'lishidan e, ya'ni bo'lsa bu ham bo'laveradi bunda ya'ni xalq ommaviy xalq yeydigan e, narsa bo'lsa bu bo'laveradi ya'ni kundalik yeydigan e, mollari bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi o birinchidan bo'lib turib mana shu guruchni mana qancha e, ketishligini hisoblab e, ko'ramiz mana sog'a guruchni solamiz mana bismillah ho'p hozir mana guruchtni solganimizda qarang e, guruch ikki kilo olti yuz yetmish to'rt gramm e, ya'ni ikki kilo yetti yuz gramm deylik guruchdan hozir bir so gurucht desak ikki kilo yetti yuz gramm e, guruch bo'lyapti agar buni qiymatini beraman degan kishi o'rtacha guruchni qiymatidan ikki e, kilo yetti yuz gramm e, guruchni qiymatini bersa inshaalloh fitr sadaqasini bergan bo'ladi bu bir kishiga bir sodan bo'ladi har odam boshiga bir sodan masalan bitta ro'zg'orda aytaylik masalan o'nta odam bor er xotin va bolalari bo'layotgan bo'lsa hamma odam boshini hisoblab kichik katta erkak ayol hamma uchun e, ro'zg'or boshida kim agar e, ta'minotini e, berib turgan bo'lsa shu kishini bo'yniga vojib bo'ladiki fitr sadaqasini berishligi onani qonidagi chaqaloqqa berishlikda bunda xilof bor usmon roziyallohu anhuni mazhablari usmon roziyallohu anhu onani qonidagi bola uchun ham beriladi degan ekanlar lekin jumhur sahobalar ya'ni butun hamma sahobalar qolgan aymalar chaqaloqqa berilmaydi deganlar bu demak o'sa bersa ham bermasa ham bo'ladi bersa yaxshi bermasa ya'ni bir kamchilik bo'lib qoldi degani emas bu, bu. demak hozir bilganimiz mana guruchdan ikki kilo yetti yuz gramm guruch ketar ekan bir so idishimizga ho'p mana endi hozir xurmoni nima qilamiz solamiz bismillah ho'p mana hozir xurmo soldik madinani xurmosidan xurmoda qarang mana ikki kilo besh yuz to'qson to'qqiz tox gramm ya'ni ikki kilo olti yuz gramm xurmo ketyapti demak bir so xurmo beraman degan kishi endi hozir so bizda o'lchovlar yo'q bo'lganligi uchun kilogramda tortib beriladigan bo'lsa ikki kilo olti yuz gramm e, ya'ni uch kilo atrofida xurmo beriladi agar qiymatini beraman degan kishi bo'lsa o'rtacha xurmoni e, narxini o'sha uch kiloikki yoki ikki uh, kilo yetti yuz gramm ikki kilo olti yuz gramm xurmoni miqdorini beradi demak xurmodan uh, beradigan kishi hozir aytganimiz kabi mana ikki kilo olti yuz gramm xurmo ketar ekan bir soga mana shuni uh, o'zini yoki qiymatini xohlasa qiymatini beradi endi uh, mayizni solib ko'ramiz masalan bizda o'lkalarimizda mayiz ancha mashhur bo'lganligi uchun mayizni ham bir solib ko'rsataylik dedik bismillah hop mana hozir soga biz to'ldirib mayiz soldik o'rtacha qilib ya'ni shunda hozir ikki kilo bir yuz o'ttiz yetti gramm ko'rsatyapti ikki kilo ikki yuz gramm shu ikki kilodan ziyod mayiz ketar ekan demak agar kimda kim mayizdan beraman desa bir so mayiz degani bu ikki kilodan ozroq oshiqcha ya'ni mayiz bersa bo'ladi agar qiymatini beraman desa mana shu o'rtacha mayizni qiymatidan beradi ho'p ana endi mana no'xatni solib ko'ramiz no'xat bir og'irroq oh, narsa bo'lganligi uchun ya'ni o'rtacha bu ham bizni yurtimizda ko'p uchraganligi uchun shuni bir ko'rsataylik dedik bismillah <laughs> ho'p mana hozir bir no'xat soldik e, no'xatni qarasak ikki kilo olti yuz ellik to'qqiz ya'ni qariyb ikki kilo yetti yuz gram e, bo'lyapti no'xatni nukhat, agar no'xatdan beraman desa har bir kishi uchun ana shu bir so degani e, ikki kilo olti yuz gramdan ziyod ya'ni ikki kilo yetti yuz gramm atrofida e, no'xat beradi yoki buni qiymatini beradi endi e, hozir mana shu soga suv solib ko'ramiz chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu bir so yani miqdorga so suvga 'usul qilgan ekanlar ya'ni 'usul qilganlarida rasulullohni qalin soqollari bo'lgan uzun sochlari bo'lgan lekin mukammal g'usul qilganlarida mana shu bir soat suv yetgan ekan rasulullohga biz ham mana shu toratlarda g'usullarda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashib bir kam ishlatib rasulullohni qilganlaridek qilishlikka harakat qilishligimiz kerak hozir mana shu suv qancha ketishligini bir nima qilib ko'ramiz mana bizda hozir bir tefal bor mana bu ko'pchilikda borligi uchun shuni ko'rsatmoqchi bo'ldik mana bir litr tefalda bir litr ko'rsatib turibdi suv solib ko'ramiz qani qancha ketadi bismillah yana bir litr oldik mana bismillah uchinchi litrimizni oldik yani solyapmiz bismillah mana qarang hozir Uh, tefalda litrlikdan uchta solganimizda mana shu bir so suvimizga mana uch litr suv ketyapti bir sog'iga mana shu suv bilan rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'usul qilganlar ho'p mana shu bilan biz mana rasululloh sallallohu alayhi vassallamni sohlarini o'rgandik sog bu o'lchov birligi ekan e, rasulullohni davrlarida madinada bug'doy arpa xurmo e, mayiz qurt mana shunaqangi narsalar so' bilan o'lchangan tarozida tortib o'lchanmagan shuning uchun zakot berganda ham fitr sadaqasini berganda o'lchovlar o'zi aslida mana shu o'lchov bilan bo'lishligi kerak bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki uh, o'lchov madinani o'lchovi mana shu sog bilan o'lchanadi deganlar ammo vazn bo'layotgan bo'lsa bu kayl deyiladi buni oti kayl uh, vazn bo'ladigan bo'lsa bu makkani vaznini bilan o'lchanadi deb aytgan ekanlar uh, bu ham hammamiz bir musulmon kishi sifatida bilishimiz kerak bo'lgan bir ma'lumotlardan chunki dinimizni Uh, bir ibodat bo'lgan bir qismi mana shunaqangi o'lchovlarga uh, bog'liq ekan alloh taolodan so'raymizki gunohlarimizni mag'firat qilgan bo'lsin ibodatlarimizni qabul qilgan bo'lsin alloh taolo yana ham uh, ro'zalarda yana ham ibodatlarda hammamiz bardavom mustaqim bo'ladigan mo'minlardan qilsin allohu alam assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh